Man o'rtancha farzandman, uyim идеально toza bo'lmasa, uxlolmayman, judayam asabim buzilib ketadi. Man kichkina farzandman, chang yotibdimi, man ham yotaman. To'g'ri. Nima qilasiz tozalab? Man o'rtancha farzandman, oyimdan judayam ko'p gap eshitardim. Hayot shunaqa ekan deb o'ylaganman. Man kichkina farzandman, manga onam hech qachon даже ovoz ham ko'tarmaganlar. Andaysan, Sardor. Вообще yoqmayapti shu yulduz menga. Man o'rtancha farzandman. Основной travmalarim ota onamni kontrolidan и строгий bo'lishganidan bo'lgan. Man kichkina farzandman, manga основной travmani o'rtancha opam bergan. Battar bo'ling. Man o'rtancha farzandman. Ko'chada qanaqadir problemam bo'lsa yoki kimdir bilan urushib qolsam, har doim o'zim hal qilganman. Man kichkina farzandman, двор da mani kimdir xafa qilsa, o'rtancha opam borib urib kelardi. Дух ingiz yetmasdi, to'g'rimi? Biza o'rtancha bola стальной miz. Man o'rtancha farzandman. Man yoshligimda har doim mani boqib olishgan deb o'ylardim. Voy, yig'lab yuboraman. Yig'lamayman, maza qilib yuboraman bo'lmasa. Man kichkina farzandman, o'rtancha opam menga har doim sani мусорка dan topib olganmiz derdi. Мусорка dan topib olganmiz, lo'lilar tashlab ketgan, qo'shnini bolasi.